Assalomu alaykum, mehribon va rahmli Alloh nomi bilan boshlayman. Har ishni boshlasak. Bismillahirrohmanirrohim. Ish tugaganda. Alhamdulillah. Ertaga biron ish bo'lsa. Inshaalloh. Yomon hodisa eshitganda. La havla va la quvvata illa billahi aliyul azim. Og'izdan befoyda gap chiqsa. Astagfirullah. Boshqa biron bir musibat tushsa yoki o'lim xabari eshitsa. Qolo inna ilahi va inna ilahi lojon. Qabrga birinchi bo'lib kim kiradi? Nukalmanakillar. Ikki buyuk farishtalar. Musulmonmisan? Alhamdulillah musulmonman. Sani musulmonligiga mani shakim bor. Men shahodatim bor. Shahodating nedir? Ashhadu la ilaha illalloh va ashhadu anna Muhammadan abduhu va rasuluh. Nima qilmoq bilan musulmonsan? Iymonni keltirmoq bilan musulmonman. Kimni qulida turursan? Alloh taoloni qulida turaman. Kimni ummatida turursan? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Kimni do'sti turursan? Cho'xalarni do'sti turaman. Kimni zurriyotida turursan? Odam alayhissalom. Kimni millatida turursan? Muhammad Ibrohim xalilalloh alayhissalom millatida turaman. Kimni mazharida turursan? Imoni azam Abu Hanifa rahmatulloh. Xoliqing kimdir? Xoliqim sizni va bizni yaratgan yakka yagona bil Allohdir. Payg'ambaring kimdir? Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallam. Dining nedir? Dinim Islom. Islom dinida nechta farz bor? 5ta farz bor. Iymonni bilmoq, bishoq namoz o'qimoq, taqvoq, zakot bermoq, hij qilmoq. Boshingda nima bor? Toji davlat. Qulog'ingda nima bor? Ajoni qomat. Ko'zingda nima bor? Nur Muhammad. Qoshingda nima bor? Qalam qudrat. Burningda nima bor? Tilk farokat. Og'zingda nima bor? Kalima shahodat. Yelkangda nima bor? Pastda mukallam. Qo'lingda nima bor? Hal shahovat. Belingda nima bor? Kamar xizmat. Tizzangda nima bor? Izzat hurmat. Oyog'ingda nima bor? Hal shahovat. Obdi holat. Osmonda? Osmonda 4ta buyuk kitob chiqqan. Tavrot. O'sha payg'ambarga. Zabur. 4 payg'ambarga. Injil. O'sha payg'ambarga. Qur'on. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga. Robbim. Robbim Alloh, dinim Islom, kitobim Qur'on, qiblam Ka'ba. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga. E'tiqodda mazhabim Ahli sunnat val jamoat. Subhanalloh bikalobbir. Izzatamma yashifun. Assalomu alaykum mursalin. Assalomu alaykum. Valhamdu. Alhamdulillah. Robbil alamin. Amin. Ey Alloh, ham qilgan xatolarimga o'zing kechirgin. Xonadonimizga halolatdan rizq tugamas davlat belgin. Dedamlar pullarga ham baraka bergin. Zakot belguvchilardan qilgin. Sorha qizbola. Robbana atina fid dunya hasanatan fil oxirati hasanatan va qina azobannar. Azob qablingdan o'z yaxshiligi. Amin. Allohu akbar.